bo'lsang kim yig'laydi? 96-bob. Uyga kirishda asabiy nejlovlar. Kundalik ikir-chikir tashvish va muammolarga to'la yumushdan so'ng ko'pchiligimiz uyga asabiylashgan, xorg'in va kayfiyatsiz holda qaytamiz. Biz o'zimizdagi butun kuch-g'ayratni, quvonchni hamkasblarimiz va mijozlarga sarflab kelamiz u o'zimiz eng yaxshi ko'rgan umr yo'ldoshimiz, bolalar va do'stlarimiz uchun hech narsa qoldirmaymiz. Biz go'yo hozirgina yo hayot yo mamot masalasini hal qilib qaytgan gladiator kabi oyog'imizni bazor sudrab borib, sevgili orom kursimizga o'zimizni tashlaymiz-da, uydagilardan to o'zimizga kelib olgunimizcha bezovta qilmay turishlarini so'raymiz. Agar siz bor yo'g'i 10 daqiqa vaqtingizni asablaringizni tinchlantirish, o'zingizdan ortiqcha salbiy hissiyotlarni chiqarib tashlashga sarflasangiz-da, shundan keyingina o'z ostonangizdan o'tsangiz, yuqorida qayd etilgan manzara sizning kun tartibingizni bir qismiga aylanmaydi. Ishdan shoshib kela sola uyga otilib kirish yaramaydi. Misol uchun, mashinani joyiga qo'yganingizdan keyin unda bir necha daqiqa o'tirib turishni maslahat bergan bo'lardim. Bu vaqt mobaynida sizda xotirjam tortish va yaqin bir necha soat mobaynida uydagilar ishtirokida nimalar bilan mashg'ul bo'lishingiz haqida o'ylab olish imkoniyati bo'ladi. O'zingiz o'zingizga siz bolalaringiz, rafiqangiz uchun qanchalar kerak ekanligingizni, agar xohlasangiz bas, ular bilan birgalikda qanchalik yoqimli ishlarni amalga oshirish mumkinligini eslating. Asablaringizni yanada ko'proq tinchlantirish uchun esa daha atrofida biroz sayr qiling va ana shundan keyingina eshikni ochib, uydagilar bilan salomlashing. O'zingizdagi ortiqcha salbiy hissiyotlarni chiqarib tashlashga ijodiy yondashing. Bu jarayonni yangi kuch-quvvat, jo'shqinlik olish imkoniyati deb hisoblang. Ana shunda siz yaqinlaringiz uchun aynan ular intiq kutayotgan odamga aylanasiz.